Yelkamdagi tog'larim bor, ko'nglim to'qdir har qachon. Ikki yondan qo'llab turgan ikki akam qahramon. Biri aql, biri sabr, biri qalqon, biri kuch. Ular bor keyin hayotda kelmagaydir menga uch. Qadamlarim dadil bugun, yo'llarimda yo'q xatar. Ikki qoya himoyamda tunda yo'qdir saqamar. Biri bosiq, biri jo'shqin, daryolarday toshadi. Mening uchun har ikkisi har qadamdan oshadi. Dunyosida topganim chin ikki qanot, ikki nur. Sizlar borga bu boshimda toju davlat, ming huzur. Ikki akam borligidir eng muqaddas baxt menga. Ta'zim etkum borligingiz bergan o'sha ahdga. Yillar o'tib ketar ammo buzilmagay bu qo'rg'on. Ota uyning ustunlari har so'zida ming darmon. Katta akam yo'l ko'rsatsa, kichigi sirdosh menga. Ulardagi mardlik hissi o'tar dildan dilga. Bolalikning ko'chalarida qolib ketgan sirlar bor. Biz yugurgan o'sha bog'lar, bizlar ko'rgan qorlar bor. Hali hamon o'sha hislar ko'ngillarda yashaydi. Akalarim borligida yoshim bolaga o'xshaydi. Yiqilsam gar qo'lim cho'zib turgizguvchi kuch dilda. Eng mukammal duo yashar ulardan har bir tilda. Birining ulug' o'rnigohi, birining samimiy so'zi. Meni hayot yo'llarida asraguvchi chin ko'zi. Dunyosida topganim chin ikki qanot, ikki nur. Sizlar boriga bu boshimda toju davlat, ming huzur. Ikki akam borligidir eng muqaddas baxt menga. Ta'zim etkum borligingiz bergan o'sha ahdga. Taqdir bizni sinasa ham, sinmas aslo rishta bu. Yurakdagi eng samimiy, eng toshqin bir hislar bu. Biri mag'rur chinordirki, soyasida yashayman. Biri zilol buloqdirki, to'ymay suvini ichaman. Gohida men xato qilsam kechirguvchi bag'ri keng. Ikki dunyo jam bo'lsa ham akalarim sizga teng. Siz bor yerdan g'amlar qochar, shodlik kelar chopqillab. Har bir so'zingiz durtga olar, maqsad sarida dillar. Ushbu hayot yo'laklari goh tekis, goh burama. Lekin mendan baxtli inson yo'qdir aslo so'rama. Ikki tarafimda turgan ikki quyosh nur sochib turar menga kelajakning baxt eshigini ochib. Dunyosida topganim chin ikki qanot, ikki nur. Sizlar boriga bu boshimda toju davlat, ming huzur. Ikki akam borligidir eng muqaddas baxt menga. Ta'zim etkum borligingiz bergan o'sha ahdga. Urgansa gar ba'zan hayot zarbasini sezmayman. Chunki ortda kimlar borin juda yaxshi bilaman. Katta akam hayot darsi, kichigi sadoqatim. Yashaymiz biz g'am nimaligini aslo bilmasdan. Zamonlarning sinovidan o'tgan ushbu rishtalar. Ko'kka qarab duo qilar bizni pok farishtalar. Ikki akam, ikki dunyo, mag'rurligim savlatim. Sizlar mening yer yuzida eng bebaho davlatim. Dunyosida topganim chin ikki qanot, ikki nur. Sizlar boriga bu boshimda toju davlat.